Assalomu alaykum do'stlar. Mana Xudo xolasa yana bir zakazning spalnerimiz tayyor bo'ldi. Bu spalnerni mebelchi ukamiz zakaz berdi. Bizlarda Instagram tarmoqlarida kuzatib borar ekan. Xiyodan ekan o'zi. Shunday spalnerni ishlab bering dedi, bo'ldi dedik Xudo xolasa. Bu spalnerimizning razmeri 1.80 ga 2.20 bo'ladi. Mana ishlashlari Xudo xolasa sifatlari o'ta go'zal. Chekkalari ovalni qilganmiz mana. Chiroyli bo'lib turibdi. Yumshoq bo'ladi, parol oldi mana. Bosh qismlari ham mana ko'rinishi. O'ta go'zal. Yumshoq bo'ladi. Toza dizaynda bu. Xudo xolasa mana ovalni qilib ishlaganmiz. Kimga shu turdagi spalnerlar kerak bo'lsa, bemalol murojaat eting. Xudo xolasa chiroyli qilib, o'ta sifatli qilib ishlab berishga harakat etamiz. Past qismlari pollari esa laminat bo'ladi. Xudo xolasa mana lishni narsalari yo'q. Ko'rinishlari. Telefon nomer qoldiramiz. Bemalol murojaat eting. Xudo xolasa chiroyli qilib ishlab berishga harakat qilamiz.